Qachon bo'lib chopib yurgan to'y bola, shirin bola, Shakar bola, asal bola. Shirin. Hozir qilichi bilan chopib tashlayman. Shahzoda bunaqa bo'lmaydi. Sizlar etik kiygan mushuk haqida eshitganmisizlar? U ham shahzoda. Sizning iltimosingizga binoan biz mashhur san'atkorlarimizni o'z turmush o'rtoqlari bilan ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Marhamat, ularni qarsaklar bilan Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Shildir shildir suvlar oqar qishlog'imning Спят усталые игрушки.